Assalomu alaykum. Mana boshlagan obyektimizni tugatdik. Xudo xohlasa, chiroyli holatda. Mana juda go'zal holatda bitkazdirdik. Aziz obunachilar, kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xizmatdamiz. Aloqa açıp ko'rasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga. Shunaqa chiroyli chiroyli obyektlarni ko'rsatib boraveramiz. Mana, xudo xohlasa, mana shunaqa villalarni ham chiroyli holatda chiqarib beramiz. Bunaqa villalar chiqaramiz, xudo xohlasa. Chiroyli holatda chiqarib beramiz. Mana shunday holatda, chiroyli holatda bitkazdiramiz inshaalloh. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa.